Aziz teletomoshabinlar, bugungi MTV Show dasturi mehmonlari Rio 2016 Olimpiadasi oltin medal sovrindori, chempion Fazliddin G'oibnazarov hamda 18-chi Osiyo o'yinlarida yurtimiz delegatsiyasi bayroqdori Isroil Madrimov. Ha? Ha? Na salom, na alek, o'zingiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana qanaqangi odob bilan jang ko'ryapsizmi? Tushunmadim. Ya, bo'ldi. Men aytdim. Chempion, bo'ldi. Bayroqni ko'tarishing bo'lganda qo'ling. MTV Show zo'r jang bo'ladi. Bo'ldi, akalar. Bo'ldi. Ana endi urushinglar. Aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturining navbatdagi soni. Siz tabriklaymiz, qutlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Agar kimda-kim xonadoningiz mehmoni xushxabar bilan MTV Show jamoasini juda ham ajoyib xushxabar bilan, balki kimdir eshitgandir, balki qaragandir, hammangizga yana bir bor e'lon qilamiz. Tarixda birinchi bor aslida. Tabriklaymiz. Umr O'zbekiston narxlarini oshirmoqchi bo'ldi va oshirmadi. Bekorga tilaklardan. Bu shaxtadan qaytishdi. 1 avgustdan avtomobillar narxi oshmadi. Esiz. Qachon oshadi? Ming har bir inson ertalab ishga borgan. Birikta o'rtoqlarim poylab yuruvdi. Qachon oshsa olaman? O'zining sohasi rivojlanadi. Mana birikta o'rtoqlarim ham poylab yuruvdi. Qachon oshsa aniq sabab bo'ladi ololmasligimga. Barcha sohalar yanada. Endi yana kutishimiz kerak. Qachon oshadi? Mana siz pul ketkazmaslikka sababdi. Nima ish qildi? Aynan mana shunaqa bir qarorga kelib, keyin uni bekor qilmaslik. Bilasizmi, forslar qadim zamonda nima qilishgan ekan? Nima qilishgan? Bir g'oyani ikki marta o'ylab ko'rishgan. Birinchi marotaba. G'oya o'ylab topgandan keyin hamma o'ylab ko'rishgan. Demak, do'stlar aka, undan keyin hamma ichib, mast holda yana bir muhokama qilib ko'rishgan. Be hozir. Endi bizda ichkilik ham unaqa ko'p emas, shuning uchun. Men bekorga aytmayapman, misol uchun mana. Shuning uchun farqli bo'lganda bolalarga sabab emas ekan. Shunchaki nima uchun ular ichib muhokama qilib ko'rishgan buni? Agar o'sha shirin paxtani stomatolog odam o'ylab topgan. Ichmagan holda, ham mast holda g'oya hammaga bir xil yoqsa, demak u yaxshi g'oya. Koreyskiy eng asosiy shart. Agar ikkala holatda ham hammaga bir xil yoqmasa ham u yaxshi g'oya bo'lishi mumkin. Ko'rdingizmi? Ozginagina xuddi barakat qildi boshqa tomondan. Qandolatchilik o'rniga menga har xil ishlar, lekin bugun klient ko'p. Shuning uchun kutamiz, azizlar, kutamiz. Bir kun kelib oshadi. Siz eng muhimi chiqing, uyingiz bekor o'tmasin. Yo'lda ikkitagina yamaqasi qo'ying. Bir kun kelib albatta oshadi, oshadi. Ha? MTV Show boshladik. Mazza qiling, marhamat. Mana latishim. Men bekorga emas. Demak, shunchaki kutib o'tirmaslik uchun boshqa bir yangiliklardan xabardor qilamiz sizlarni. Chirchiq daryosi va kanallar bo'yida qurilgan qurilishlar haqidagi xabar. Chirchiq daryosi va kanallar bo'yida qurilgan 769 ta noqonuniy qurilgan imoratlar aniqlandi. Aziz teletomoshabinlar, 769 ta rosa tapchalla ko'pagandi. Yo'q, menga yoqayotgandi. Hatto bu yangilikda aniqlandi degan so'z. Temir yo'llari davom ettiryapti. Shu paytgacha bilishmagan. Ha, endi bilishgan. Aniq soni bilishmagan. O'qib beramiz yana bir marotaba. 715-chi avgustda Afrosiyob poyezdlari yo'l 650-chi bo'lsa kerak. Bu haqda temir yo'llari bo'lsa kerak deyilgan. Qarasam 769. Birinchidan olqishlab qo'ydik temir yo'l, ya'ni GM'dan oldin. 9 degan qarasam. Ko'payib ketdi. Ko'payib ketdi. Endi buzamiz. Endi buzamiz. Endi buzamiz. Gap shundaki, eng qimmat poyezdlar bo'lishi kerak. 10 kunlik tekshiruv davomida Toshkent prokuraturasi Chirchiq daryosining
qo'riqlanadigan hududlari, kanallar va kollektorlar bo'yida 769 ta noqonuniy ravishda qurilgan imoratlarni aniqladi. Prokuratura ushbu imoratlar tez orada buzilishini o'z Facebook sahifasida ma'lum qildi. 35% yo'q, yana qanday zamonlar? O'zbekistondagi zamonlar. Xo'sh, davom etamiz. Rejalari haqida Facebook orqali bizga ma'lum qilyapti. Navbatdagi yangilik. Mana bu yangilik mazmunidan ko'ra oldin Facebook shunchaki bizga bugun kim tug'ilgan kunligini eslatib tursa, hozir mana muhim xabarlarni ham eslatib tursa. Advokatlarga sud zallariga telefon orqali kirishga ruxsat berildi. 769 ta noqonuniy qurilgan bino buzilishi kerak endi, lekin u binolar qaysidir bir kambag'alni uyi. Bir amallab oxirgi pullariga uch qavatkini dacha qurgan. Xo'p, nimani hal qilib beradi endi? Uch qavatkini. Endilikda advokatlarga 50 sotlikni joyi bor. Advokatlarga ochiq sud jarayonlariga telefon, gadjet va boshqa aloqa vositalarini olib kirish ulardan mumkin emas bo'lgandan keyin mumkin emas demoqchi ekan. Bundan tashqari sud zallaridan audio va bolasini boqaman deb avvalgi kabi sud ruxsatiga ko'ra emas, har zimagan 10 million so'mga ijaraga berardi shunday tartibda amalga oshiriladi. Kechiralar. Qiynalib qoladi endi. Noqonuniy ishlab jarayonlarni ochiqligini dichoxonacha ke bor edi. Jarayonda noqonuniy ishlab bo'layotgan bo'lsa, bemalol videoga olib, masalan, to'rttagina kafesi bor o'sha yerda. Aniqlashtirib, ularni ham buzishdi. Ularni ham buzishdi. Qonun hamma uchun barobar. Ta'minlash uchun qilinayotgan yana 769 ta ham qoladi. Yangi xizmatlar joriy. Endi hammasi bitta odamniki emas aka. Yo, endi har xil odamlarning bo'lsa ham. 2 million har xil odamlarning bo'lsa kerak. Bitta suvni bo'yiga ham shuncha joy qurib oladim. O'rtog'ingizga qo'ng'iroq. Endi u suv bo'yida emas edi. Savollari qolmasa guvohga yoki ayblanishiga. Ular qishda qurishgan, muzlagan, qor bosgan, ular suvligini bilishmagan. Ha, bilishmagan, bilishmagan. Erta bahor qarasa suv bo'yiga qo'yganda nima qilasiz? Aniqroq gapiring. Iloji yo'q, chidash kerak. Endi buzaman desa odamlar kelaveradi ijaraga berasizmi deb, yana buzaman desa yana kelaveradi ijaraga. Bechoralar mana shu yangiliklar hozircha shu. Yana kimdir qanaqa endi mana yaxshi imkoniyat yaratib berildi. Odamlar ijaraga olmay turishsa tez-tez buzolsa. Tez-tez buzolsa. Kanalda Toza kanal dasturi doirasida senatorlar, deputatlar va mahalla faollaridan tashkil etilgan ishchi guruh 176 dona texnika vositalari jalb qilgan holda buzish ishlarini boshlashadi. Mana shunaqangi ajoyib. Ana endi aziz teletomoshabinlar, ekran qarshisiga yaqinroq keling va juda katta yuqori darajadagi diqqat bilan tomosha qilishingizni so'raymiz, chunki reklama Milliy telekanalda, marhamat. Aziz teletomoshabinlar, shou dasturi davom etadi. Ayni damlarda esa biz TV shou dasturining bugungi mehmonlarini sizlarga taklif etamiz va agar sho'x taronalar muxlisi bo'lsangiz diqqat bilan kuzatishingizni maslahat beramiz. Ikkinchi to'da dasturining bugungi mehmonlari Oasis guruhi, marhamat kutib oling. Yaxshi tomosha qildinglar reklamalarni. Diqqat bilan kuzating. Chunki haftadan-kun qolmoqda. Nimalar reklama qilganimizni ko'rib qolishingiz mumkin. Aziz teletomoshabinlar, tez kunlarda Indoneziyada 18-chi Osiyo o'yinlari boshlanishi kutilyapti va har doimgidek O'zbekiston delegatsiyasi bu zal ham ishtirok etadi. Biz batafsil ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Terma jamoaning bayroqdorini taklif etamiz. Demak, Osiyo o'yinlari haqida batafsil ma'lumot berish uchun studiyamizga assalomu alaykum. Real Madrid bilan taklif etdik, marhamat kutib oling. Birinchidan, ko'p sonli ko'p sonli o'rinda qatnashgan bo'lsa-chi, Oasis guruhini produktor bo'laman. Asosiy tanishimiz Kamila Sinamiz. Isroil Avaron bor. Mana bu olqishlar. Demak, tanishdik hamma bilan. Ana endi sekin-sekin savollarga o'tsak bo'ladi. Nimaga sizlar hamma juda ham xursandmiz studiyamizda siz. To'ylarda mehmonlarni o'ynatishga harakat qilib har xil. Ana endi gapirib bering. Kimlar xafa bo'ldi siz bayroqdor bo'lganingizdan o'ynaydigan? Yana kimlarni nomzodi bo'lgan edi? O'zi umuman nomzodlar bo'ladimi bayroqdorlikka? Yo'q, o'zi so'z bilan aytsa bo'ladi shu o'yinni. O'ynaydigani demak, o'ynaydigan. Shunaqa endi chaqirmasangiz hammani boksda davarga taklif qilmasangiz baribir ana bizani o'zimizni o'zbekona ko'rida bo'ladi. Ya'ni bittasi chiqmasa keyin chiqmasa chiqmaysizmi bo'ladi. O'ynanglar o'ynanglar bo'lsa keyin. Yo, o'ynanglar o'ynanglar demayapsizlar sizlar. O'yna o'yna butun to'yxona sansirab tashlayapsiz. O'yna o'yna odamda. Endi o'ynang degan joyi yo'q. Bayroq o'ynanglar degan iltimos ohangi yo'q, ko'rdingizmi? Yo'q, boshida endi hammani sanab o'tamiz. Men asar bo'lib qoldim dedi keyin. Yarasha. Lekin haqiqatan qo'shiqimiz juda ham sho'x qo'shiq. Shu uchun ham haqiqatan. Lekin
guruh tashkil qilganiga 2 barobar 3 yil bo'ldi mana. Jon vaqtimizni berib, shundan ham oshdi, 4 yil. Mashg'ulotlarimni olib boraman. Demak, oldingi Salis bilan prodyuser kelishib olishsin. Qancha ko'proq ma'lumotga ega bu guruh. Unaqa, mana sharafli 3 yildan ozgina o'tdi. Mas'uliyat, jamoaga kelishgan holda shu javob berish. Bo'lmagan hayotimizda. Jamoa sardor javob beradi. 3 yildan sal oshdi, lekin 3 yildan sal oshgan havas qilganmiz. 5 ta tarona bor sizlarda. Lekin qayerdan buncha ham muyassar bo'ladi deb oz emas, ko'p emas, 5. O'ylamaganman-da, chunki faqat orzu bo'lgan, saralab, saralab. Lekin o'shalish haqida o'ylashsan, harakat qilamiz. Asosan bundan ham ko'p taronalar chiqarishimiz mumkin edi. Demak, bu yangilik siz uchun qanchalik kutilmagan bo'lsa, ko'proq urg'u berib yubordik, bu orada ozgina vaqt yo'qotdik, efir yuzini ko'rmadik. Asosiy kunimiz ofisda repetitsiya bilan saundlarni ishlash bo'yicha o'tib ketgani uchun kamroq ozgina 5 ta taronamiz. Lekin hozirda va nimalarga e'tibor berishadi deb o'ylaysiz? Ishonib bayroqlar baribir ham yengi. Kim ko'proq mashhurlik egami? Yo'nalish yengi. Yaxshi ko'raman mana shu javobni san'atkorda. Hozirda ijodda to'xtamayapmiz, ish olib borilyapti. Dangal ayting, nechta ish yozdinglar hozir? Yo'q, hozir tayyor bo'lgan ashyo hozir ikkita turibdi. Xudo xohlasa efir yuzini ko'radi. Bu ham birinchi radio endi radio to'lqinlarda. Xudo xohlasa bu ham MTV kanalida birinchilardan bo'lib premyera qilib Xudo xolasin. Xudo xolasin. Bo'ldimi deb o'yladim. Hozir yangi qo'shiqlar nomini topishga harakat qilamiz, chunki oxirgi qo'shiq o'yini bo'lsa, endi o'ynaylar. Yo'q, o'ynashyapti. O'ynashyapti. Kinoda o'ynashyapti. Yaxshi, hammasi joyida demak. Narsani hozir guruh nomi nimaga Oasis deb nomlangan va guruh nomini kim qo'ygan? Qarindoshlar, bu savolga prodyuserga javob beradigan javob berildi, chunki men kelganda guruh nomi bor edi. Hayajon bormi? Har kuni yurgan ishingiz bu chetga suriladi. Bu guruh o'zi tashkil qilishi qilinishi qiziq bo'lgan. Guruhni nomi bo'yicha juda ham ko'p o'yladi. Endi o'zingizlar ham nazaringizda bo'ladi ertaga hayajon. O'ylayapsizmi, qarab ko'tarib chiqasizmi? Tasavvur variantlarimiz barham degan variantimiz bor edi. Tasavvur fantaziya, fantaziya bor edi. Bilasizmi, butun stadion nomni o'ylashda, nomni o'ylashda O'zbekiston xalqi bitta nomni aytsa, butun dunyo tomosha qiladi. Bitta guruh chiqib qolardi-da. Chunki hozir aksiyada guruh bor. Nomni o'ylashingiz juda ham ani merganlik kerak ekan-da, baribir. Aprel degan nomimiz ham bor edi. Nechta bokschi bor edi? Kelgan Oasis. Kelib qoldi, o'ylaganimizda o'zbek tilida ham, rus tilida ham endi xudo xolisa niyatlarimiz. Vazn toifalarini qisqartirishda 3 ta vazn toifani Osiyo o'yinlaridan olib tashladi. Ingliz tilida ham tarjimasi bo'lsa, xudo xolisa Osiyo o'yinlaridan tashlandi. Qaysi vaznni olib tashladi? Yetirsin deb Oasis. Oasis tilida tushunarli. Har bir tilda eng og'ir vazn deb hisoblanadi. Undan keyingi 80-90 va ma'nosi Oasis bu masalan sahroda karvonlar to'xtab dam oladigan suv, palmalar bor, hordiq chiqaradi. Biz ham shu show biznesimizda san'at olamida hordiq endi Osiyo o'yinlaridan tashlangan deb aytib o'tdik. Balki yetib qo'yganmiz, lekin hozir Osiyo o'yinlarida bor. So'radim sizdan. Demak, Osiyo o'yinlarida sahrodagi o'tishadi, chunki Osiyoda dam oladigan avvalambor vazn degan shu vazn toifasida odam kam suv bor joyda dam olishgan. Zo'r ekan kam bo'lsa bizda bor. Bir so'z bilan aytgan. Qoldiraverish kerak. Siz hozir butun o'zbek estradasini sahroda qoldirish kerak. Odam topamasa ular guruhim yo, ro'yxatga kiritib bermaydi. Faqat menda suv bor degan ma'noda. Yoki topib ber. Juda ham kam tarona nomdagi. Mayli, o'zlari sahroda. Siz ham sahro asosisiz, lekin yetti vaqt ham bor. Kimlar borishi aniq sahroda. Kimlar o'zlarini sahroda batashdi. Bular butun show biznes emas, o'zlarini sahroda. Endi biz ham hamma yoni sahro deb ishlamas. Endi qanaqadir o'ziga yarasha yo'nalishi bordir, qanaqadir. Endi niyat, yaxshi niyat. Yaxshi niyat. Hammada ajratib turadigan guruh bo'lsin deb qo'yilgan. Lekin yaxshi tomonini ham topdi halilov. Hozir guruhda to'liqonli teng huquqlilik yo odatda vokal ekan yoki solist ekan yoki prodyuser ekanman deb 64 qanaqadir kamchilik yoki chegaralash yo'q. Shuning uchun Kamilaga mikrofon taqdirishman. 64 kilogramda Bob Osmon Botirov Jizzax viloyatidan yangi. Endi o'zbekchani jamoa yaxshi og'ir 70 bilmaganlar. Bilmaganligi sababli 75 kg. So'ray olamiz bu yo'q. Bayroq 75 kg. O'zlar o'zbek. Hozir e'tibor bersak, yosh bokschilarimizdan mana birinchi o'zbekcha so'zni yaxshi bilmaysiz. Yaxshisiz. Yosh takror. Yaxshi rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi rahmat. Hamma sog'ligingiz. Davlat bizga hayron. Unga ham yaxshi rahmat deb qo'yaylik. Mana shu o'zbekcha gapirar ekanlar, rahmat sizga. Kastingda qaysi qo'shiq ijro etdingiz? Ularda hali 90-yil masalan, ozgina bolalar hali endi boshlaganda hisob qilishyapti. Shitam. Bizda esa yosh degani imkoniyat. Komu, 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 komu,
Mana boks masalasini ham hal qildik. Ana endi nomi boksga. Men chiransang hech nima qilmayman. Fanagramlar shuning uchun chiqardi. Yana bir bor bu chiqardi. Texnika talabga javob berilmagan paytda fanagram ijro etilgan. Maxsus ko'rsatuv kerak. Hozir vaziyatda navbatdagi mehmonimiz ham boksga ozgina aloqasi bor inson. Xizmatlar bo'ladi. Ozginagina. Ozginagina. Shunchaki Rioda bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlari chempioni. Shunchaki mehmonlarni Rioda bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlari chempioni. Professional bokschi O'zbekiston iftixori Fazliddin G'oyibnazarov, marhamat kutib oling. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursandmiz sizni. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizlar xush bo'ldingiz. Xursandmiz. To'g'ri aytam, sizni bugun so'zlaringizdan birinchi bo'lib o'tgancha men shu narsani ham hayron bo'ldim. Mashinaga yetib keladi bo'ldi. Va o'sha g'alaba bilan ertalab qaror qildim. 9 da o'qishga bordim. 6 da o'qishdan chiqib, yana choshlarni qilib, 7 da to'yxonaga kirib keladi. Baxtiga mushaq. To'yxonadan tabriklayman. Uyga vazifalar. Umr bilan bergan bo'lsa. O'zimizdan shu san'at sohasida-da, misol uchun buni jangdan ko'ra muhimroq. Uyga vazifa demasa ham bo'ladi bu har kunlik hayotdagi eng baxtli g'alabalardan biri. Yo'q. Endi konspekt yozadigan kunlar bo'lgan. Mana sekin sirni yozib berishadi. Konspekt joyida. Konspektlarni bekvakal yozadi. O'rtoqlari bilan Sevaraxon bilan birga yozib berishgan. Ikki hafta. Baribir ham shuni endi joylar keladi baribir. To'yla degan dars qilgan paytlaringiz bo'lganmi? Birinchi farzandimda ham sizni partiyaga kelmagan joyda orqada yozib turib, to'y payti men svet qila olmaganman. Qo'shib aytardim, kimdir qaysidir olimpiada ishtirok etdi, qaysidir qiz bari xabari bor. Men uchun konspekt yozib o'tirgan bo'lardi. To'y payti. Mana bunisida endi niyat. Agar shu qiz bizni ko'rib turgan bo'lsa, shu qizlar bizni ko'rib turgan bo'lsa, yonida turaysiz. Rahmat. Hozirlar ustozlarga bo'lmayapti. Hammalarga. Endi o'zim ham yozganman, faqat bilaman. Sizlagami? Baxtini ko'ring. Yo'q, endi o'zim. O'zingizga yozgan olimpiada o'yinlarini eslaydigan bo'lsa, gap bo'lishi mumkin. Jamoamizdagi eng solist sifatida qoldi guruhda. Haqiqatan ham. Lekin ijodkor finalda ham haqiqiy final sahnasi o'sha prodyuser aytilgan g'oyibnazar yo'q bergan qo'shiqlarni aytardi yosh. Aynan shu savolni bermoqchi bo'lib turdim o'zman. Men sanab bermayman. Dostonaga besh savolni bering. Undan tashqari guruhda xonandani bir narsa fikrlarini qabul qilish nimaga boshqalar imkoniyati bormi? Hayajonlar albatta bekita olishdimi? Faqat prodyuser gapiradi masalada. Men qaramay turaman. Chunki boshqalar ikkinchi o'rgatib qo'ygan bo'lsangiz bu qarasangiz shunaqa narsalar baravar quvonib o'zi guruhda zolchun terma jamoa har bitta muzikant ham yaqin bo'lib bir oila o'zini fikrini bildirishga murabbiylar bilan yuzdan o'zi endi u fikr qabul qilinadimi qabul qilinadi albatta qabul qilinadi ma'qul topildi zolchun o'sha joy kelgan bo'lsa misol uchun to'g'ri bo'lsa qabul qilinadi albatta men qaysi paytda niyat qilib yaxshi niyat bilan chempion bitta prodyuserman deb xursand bo'lishgan o'dag'aylab urushib mag'lubiyatga uchragan sportchilarda ham tushunadi o'zini inson o'zini hurmatini biladigan odam o'zi tushunib oladi
bir jamoamizdan o'zi kayfiyatimizni bilib oladi. Bollar. Shularni tanlashga kelganda ham o'zim tanlab qo'ygan bo'lsam ham. Endi ular kelgan. Chorakda yoniga variant qo'shib beramanda. Endi ko'pincha bir xil chiqadi. Ularga ham. Mana shu variant yaxshiroq deganda, masalan, dalda bo'ladi. Yana ko'ngil xotirjam bo'ladi. Lekin zo'rlab mana mashinani yetasan deb. Lekin natija mualliflik qo'shig'ida bo'lmagan, lekin bekorga olimpiadada endi boshqa variantlarda bekor uchun bo'ladi ular. 2 kun aniq eshitib yuradigan odatlarim bor. Endi baribir bitta de qachon 200 taga yetadi. Albatta har bir san'atkor shunaqa. Eshitmasa, lekin quloq o'tirib bitta de eshitganda mana so'ragandan hech qachon. Ana endi sizlarga bitta taklifimiz bor. 5-chi jangingiz o'tkazildi. Oasis guruhida? Ha, 5-chi jang. Mualliflik qo'shib bo'ldi. 5ta g'alabamizda. Lekin asosiy siz terma jamoa tarkibida havaskor bo'lsa, masalan, olimpiada o'yinlari bo'ladimi? Kimki olimpiadadan boshlab, auditoriya ham talabadan kelib chiqib aytiladi. Terma jamoa sizlar hozir safida bo'lganingizdek, agar prodyuser maqsad topsa, qo'llab-quvvatlab turganingiz aytishiga to'g'ri keladi 80% ehtimollik bilan. Professional boksda o'zingiz hozir shu narsani sinab ko'ramiz. Chunki bu yerda terma jamoa emas. Sizga terma jamoa emas. Hozirdan g'oyib nazar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmadi deb tursangiz bo'ldi. Endi qo'shiqlarni qo'yib eshittiramiz. Siz joyida qaytarib aytib berishingiz kerak bo'ladi shu qo'shiqni. 3 4 kun eshitib yurishga vaqtingiz yo'q. Biz kutib turamiz. Havaskorlarga qaraganda bayada ko'proq his qilar ekan albatta. Harakat qilamiz. Demak, qo'ysak boshlaymiz. Olimpiada o'yinlari. Demak, MTV showda Oasis guruhi davom etamiz. Kimdir tushadi, kimdir o'sha kuni. Aziz tomoshabinlar, MTV showda har bir hammaga qo'llab-quvvatlab turishadi. Birdek. Professional boksda bir o'zingiz tushasiz, albatta. Masalan, juda ham boshqa hamyurtingiz tushmaydi o'sha yerda. Kamdan-kam bo'lishi mumkin. Mana Murodjon, Murodjon bilan Shahram. Ular bitta showda tushyapti. Mana bitta tanish qo'shiqlar ham Yakkaxon. O'zi bizning sportimiz Yakkaxon sport bo'lgani uchun qator aytayapman-ku, siz aytganingizdek jamoaviy. Sizga qulay bo'lishi uchun professional boksda vokalam joylashtirdim. Mana men o'zim masalan Nyu-Yorklanda tushgan bo'lsak, xohlasangiz o'zingizni kastingga kiritasiz. Buni juda ham ko'p his qildik-da, rostiga. Bu rostdan ham kasting bo'lishi mumkin. Agar xudo shukr vatandoshlarimiz bor, kelib qo'llab-quvvatlab, SMS orqali ham hammalari tabriklab, maqtashdi. Demak, birinchi qo'shiq mana e'tibor sizga bo'ladi. Bitta. Ha, terma jamoaga tayyor. Bo'linmaydi. Bo'linmaydi, faqat sizga shu kuchliroq bo'ladi. Hayajon ham kuchliroq. Hayajon ham albatta. Qatorda agar janglarni kuzatib tursak, absolutni bardak, o'tdak, kechirib bergan bu komanda berib qo'yadi. Qarab, yaqin qara, unaqa ur, bunaqa urdi. Xo'p, chet elda xo'p. Matoqim yo'q, shu bugunda yorimani mana shu yuragimda absolyutni bardak, vodak, kechigini berilgan madalla dara dara galada. Madonashi. Ammo bo'lsa misol devafo. Sozning gapini eshitdim. Haqiqatan xuddi rostdan to'yib ketdingiz. Kerak emas so'zlarni aytmasdan kerak joylardan aytish kerak. Gap hayajon. Navbatdagi qo'shiq, marhamat. Faqat raqibni ko'rib ko'p narsani qilib biladigan kishini ham ringda qilolmaydi. Mana shu ishni raqiblarga to'g'ri, marhamat. O'zingizni qo'shig'ingiz. Har kuni bir marta janjal qilasan, yoningda. Stop. Aynan shu yerda menga aytgan gaplaring. Qo'y, gapirmas soxta hamma gaping. Har kuni bir marta. Endi bildim nimaga bo'lmam, ruscha gapirib ham uni. Mayli, raqib ruscha, bu rus tilini bilsa ham, rus tilida aytsam u raqib. Navbatdagi qo'shiq, marhamat. Qila olmaydi, bilsa ham, mana qo'lda o'rnib. Joylarida Stefan Sacramento, es que sin Navidad la vida la vida la vida Personal Sacramento Hozir shunaqa qo'shiq tanlab qo'yamiz. Dilaylar ham. Qizil yo'q. Shunaqa qo'shiq tanlab qo'yamizki, adashdimi so'zda adashmadim bo'lmaydi. Sizning kiyimingiz alohida e'tiborga loyiq. To'g'ri aytildimi, aytilmadi hozir aniq bo'lmaydi. To'g'ri aytildi. Men bayrog'imiz ranglaridan yig'ilgan. So'zini yoddan bilasizmi? Yo'q, aniq bilaman men. Munisa Rizayeva muxlisiman. Munisa Rizayevani o'zi yoddan bilmayman. O'zingiz berdingizmi? Munisa o'zi eshitmaganlardan qo'yamiz, deymiz. Rival degan. Gap bo'lishi mumkin emas. Navbatdagi qo'shiq, marhamat. Munisa Mazaqbek. Nimasi? O'sha avval shu personal boksda kontraktni to'lash shartnomaga qo'l qo'yiladiganda o'zlari tavsiya qildi, ko'p kechatkilardi shu boks qo'lqoplarini va menga shu ma'qul bo'ldi. Stop. Ha, hali dizaynini. Ha, dizayn.
Bu ölümün burçu, hizmet kılıç ve ne dedi şu avtomat tuşla ne bir özgün mikrofon verip durasın. 9'da oku atıp mı bilmem. Yine bir mertem oku mu? Sana bu ilgir madalı geldin al. Ne dedi şu hizmette böyle bir şey, harbi hizmette. Ne dedi? İnanlardı. Merhaba, siz ne oldu? Ne dedi? Misal, koşullara mı aitiladı? Koşullar diyeyim, aitip bir başka çak sıkıldım özümde. O şey bir arzu bu. Stuğu yerleştirgen ekin. Amerika'da, hazır bu etkenizde. Stuğu dizi yerleştirgen ekin. Şakram hamdı. Ne bu gendiyem, hakikaten. Her kıl yönelişten koşullar bir kurduk. Hamasını, bara bara. Bir kıl kılıp kundu. Bitti promotors kampana bulanıklar. Bitti menedjerde, bitti zalı maşgulat oldu. O aziz kuruk yedik. Bugün TV Show dasturu mehmanları. Katta rahmat sizler. Ağayını, iki ağayını bir dövdü yürgenin ekin. Bu meyde gepleşim oturuyor. Siz yurttaşlar biz ise sizler bile anlayacağım. Ayo, zerikishga vaqtim bo'lmayapti. Hozir oxir payt borib, jangni o'tkazib, tezroq vataniga qaytdim. Shuni bilyapman. Zo'r ishda lekin bu kishilar. Turasiz, chetimga borasiz, bitta urib-urib qaytib kelasiz, mana shunday yuraverasiz. Mana, u yozib yubormaydi ham. Yozib yubormaydi, haqiqatda. Yozib yuborsa revansh yana bir marta. Bir joylar bor. Olimpiada chempion bo'lganidan keyin internet tarmoqlari ajoyib bo'lgan. Men yaxshi keldim. Ajoyib raqs. Oh, this is good. Let's get it. What's the drama? Karaoke. I'm going to go to the house. Aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturining bugungi mehmoni Fazliddin Xolinazarov va ular bilan biz ayni damda raqsiy karaoke tashkilotini muhokama qilamiz. Yaqindagi Fazliddin Xolinazarov sabablar yetarli. Avvalo, qanday deb aytgandim?
Navbat bilan boshlaymiz. Hammamiz ishtirok etamiz do'stlarga. Sizdan Demak, agar tayyor bo'lsanglar, do'stlarga birinchi bo'lib ko'rsatiladigan qanaqa qilib qo'yib yuboring qani. Tayyormisiz do'stlarga? Boksatim. Muchat, sen muchat oldi bu yollarim. Stop. Gap bo'lishi mumkin. Oddiy narsa. Fazil siz navbatingiz. Stop. Fazil. Buni men nima qila olmayman? Bu vashi siz o'xshatishga harakat qiling bo'ldi. Qo'rqadigan joyi yo'q ekan. Qanchadan qancha qoravoylardan qo'rqmagan odam bittasidan qo'rqib turibsiz. O'shani aytaman. Undan tashqari televizor ichida bo'lsa u. Ya undan xohlasangiz, biz ustozingizga telefon qilib beraylik. Jangdan oldin suhbatlashib. Amerikadalar yo kelamiz. Unda qo'ng'iroq qilmaymiz Amerikaga. Marhamat. Rahmatki, aynısı salto zor okşadı. Saltonu zor okşadı biz lekin. Saltaga bizda terma jamoada Isroil Madrinov degani bor. U yaxshi o'tadi. Hozirgina kuzatib qo'ydik shu odam. Opposite bo'lar ekan Saltoga. Lekin unaqa demaymiz, kelishib olaylik, chempion odam siz baribir. Salto zo'r o'xshadi. Kameralar olmay qoldi faqat. Olmay qoldi. Ulgurolmay qoldim. Ne uchrasizlar ularga qaytib? Rahmat. Shoshib qolishdi-da. Qara endi Mirshakar regali. Marhamat. Oh, hozir nimadir boshlanadi. Bir maza qildik. Voy! Oho! Bir ko'zingizdan mana, ha? Ya men buni bilardim u. Sotdi. Voy, rahmat sizlarga. Voy, ishni o'tkazishingiz. Do'stona kelsiz navbatingiz. Yana menmi? Yana siz. Ataylab hammaga ikkitadan tegsin deb 4 ta raqs tayyorlab qo'yganmiz. Qani? Sportlar raqs ro'yxatida menmi? Tangalik qizlar. Voy! Stop! Bo'ldimi? A naborot. Mana oson bo'ldi. Yo'q. Qaytanga ani konsert disko o'ynaganlarni qo'ymaysizlar. Uni siz bilamiz qanday o'ynashingizni. Uni bilamiz. Tushgan joylari bor ani. Uni bilamiz, lekin tomoshabinlarimiz yosh bolalar tomosha qilayotgan bo'lishi mumkin. Asabi bo'yishlar tomosha qilayotgan bo'lishi mumkin. Qani endi sizdan endi. Siz navbatingiz konsert disko. Mirqul menga qiyin tushyapti. Yo'q, bu tasodif. Biz ataylab shunaqa qilganmiz. Mayli, u qanaqa o'ynasa ham men o'zim bilgandek o'ynayman. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. U sizga moslasha olmaydi. Oh! Ya. Opa. Fazliddin G'oyibnazarov bugungi MTV show dasturi mehmoni bo'ldilar. Katta rahmat sizga tashrifingiz uchun. Ko'rganimizdan xursandmiz. Salomat bo'ling. Tashrifingiz uchun boshimiz osmonga yetdi. Katta rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan qaytamiz. Keyingi ko'rsatuvlarga
muhabbat bog'idan buncha chiroyli bo'yli olmasli tog'dan bu turfa gullar ayting muhabbat bog'idan buncha chiroyli bo'yli olmasli tog'dan bosib bir dasta gulni bag'riga kirdi dilbar bosib bir dasta gulni bag'riga kirdi dilbar gullardagi qizil yolg'izlik dog'idan gullardagi qizil yolg'izlik dog'idan ko'zimga bir jahon Ko'nglim bahor, buxoram, sevgi mardog'idan